Motor bosib yuboring, biz tayyormiz. Pochcha, tayyormisiz trend olishga? Ha, tayyorman. Tayyor bo'lsanglar, boshladim. 6 yoshingizgacha pitsa yeganmisiz? Tovuq. 6 yoshingizgacha chet davlatlariga chiqqanmisiz? Ey pochcha, insofingiz bormi? Siz 15 ta davlatga borgansiz. Men bitta Moskvaga borganman, xolos. E, 6 yoshgacha deyapti. 6 yoshingizgacha restoranda ovqatlanganmisiz? Voy pochcha, voy pochcha, siz borgan restoranga men umrimda bormaganman. Becharani yo'q qilmay, san o'zingiz bo'lib yashang. E, tovuq miya. 6 yoshgacha deyapti. Asabim yema mani. 6 yoshingizgacha iPhone telefoningiz bo'lganmi? Pochcha, uyalmaysizmi qo'lingizda iPhone 17 Pro Max? Yana odam rahmini keltirib, tovuq miya. 6 yoshgacha ota-onangiz tug'ilgan kuningizni katta qilib nishonlab berganmi? Yaqinda tug'ilgan kunini Dubayda o'tkazib, jinini yoqib turishini qaranglar. Tovuq miya. Oxirgi savol. 6 yoshingizgacha yaxshi ko'rganingiz bo'lganmi? I? I? Adashib ketdim.